Salam, ay bula qanday sormisiz? Opa, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Oy bola, mana shu gruppaga tashib qo'ya olmaysizmi? Sizda ham anaqasi yo'qda. Nima ko'rinmaysiz? Nima ko'rinmayman, ko'rinyapman-ku. Sizlar ko'rinmaysizlar. Nima opa? Ha, bo'ldi endi. O'zi kirdi mana endi. Admin beringda, shu admin beraman deyman, har doim esimdan chiqib ketadi. Qayerda qara? Admin beringda, xo'p, berib qo'yaman. Qarochi, o'yin kech qolgan bo'lsa, uzr so'rayman. Keldik mana. Ajoyib o'yinlarga xush kelibsiz. Amallab, samallab ko'ramiz endi qotib. Opa, men lobbyda o'tib yubordi. Internetiz yaxshi bo'lmaganda. Endi yaxshi bo'lguncha shu ahvol. Nimaga kayfiyat nol? Yo, yaxshi bo'lardiz. Nimaga kayfiyatingiz nol? Opa, dedi. Ay, mana stream rasvo qilyapti-da. Internet buloqa. Rahmatimni aytib qo'ying, Durdona. Kimga? Bobotxonmi? Mana chorni qilganlarga nima sizni chorni qiladi? O'zingiz botsiz. O'zingiz. Jinnili bu jinnili. O'zingiz bot. Nimada bo'lib ketdi? Internet ishlamayapti. O'zi ishlab ketadi. Botlarim kutib turgan meni. Oila charchamaylar. Nima bo'lyapti? Atxan bey umuman tushunmayapman o'zi. Adminlar qildi. Xo'p, bo'ldi. To'g'rilaymiz. O'shancha asabiylashish shartmi? Qo'tirganlaringiz 18-chi zamonda 13-chi komandasi bitta nok berdi. Ishlab ketdi internet. Mana nihoyat, mana nihoyat juda ham ajoyib o'yinlar. Yo, yo bo'lsa bo'ldi. Tamom, siz meni biling, boshqasi bilan ishingiz bo'lmasin. Qarachi, qo'tirganlaringizdek. Mana bu yerda ajoyib o'yinlar o'qishingiz mumkin bo'ladi. 19-chi komandaga bitta nok, 13-chi komanda tomonidan ajoyib ta'sirli o'yinlar o'qishingiz mumkin. Yaxshi, malatsiz, yaray. Boshladik. Yana ham urushlarni qizdi boshlaymiz, qo'tirganlaringizdek ham. O'yinchilar chotga ketibdi, bu yog'iga ketibdi, keyin yana ketaveradi, keyin yana ketaveradi. Mana bu yerda 19-chi komandamizga 2 ta nok berildi. Afsuski, afsuski. Qana bo'lmasam, sorry, yaxshi o'yinchilarimizdan biri hisoblanadi. Bu ham juda javob tarzlarda o'yinchilar guvoh bo'lib, yaxshigina o'yinchilarni olib boramiz, ko'ramiz. Qani. Yaxshi, malatsiya 13-chi komandaga 1 ta nok. Afsuski, yana 1 ta nok. Qani bu borish kerak edi, lekin har taraflama odam to'lib ketganligi sababli hozir sorry, may, voy 8-lar, mixlar sherdaku, mixlar juda yomon tarzda o'yinchilarni olib boradi bu yerda hozir. Afsuski, 19-chi komandani 8-chi komandamiz batamom va
Batar bomba tamam yapıyoruz gerçekten. Mana bu yerde hazır tak 22. komandamız 5. komandalar bilan katta o'yinchilar o'l bo'lmoqdalar ko'rib turganlaringizdek. Shunday qilib dumalab dumalab o'ynab yuraveringlar degan ekan. 13. komandani 8. komanda batar bomba yapıp yubordu. Va mana bu yerde hazır katta o'yinchilarimizdan biri 11. komanda bilan 6. komandalar olishmoqdalar ko'rib turganlaringizdek. 11. komandamizda bitta nok bor ya 6. komanda tomonidan berilgan albatta. Xo'sh, ko'ramiz. Tomosha qilamiz degan ekan. Tugadi. Xullas kalam shunaqa gaplar, xafa bo'lmangizlar mendan, men sizlarni ikkisha ko'raman. Tak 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 ko'rib turganlaringiz 6-chi komanda bilan 11-chi komanda mana bu yerda juda qattiq o'janchilar o'rmoqda. Nima qilyapsiz? Zero sherga o'tib ketadimi? Odamni ko'rib bu tarafga qarab yurib ketyaptimi? Nima qilgani? Jinnilik emasmi bu to'zda ham? Tak ko'rib turganlaringiz 11-chi komanda bilan 6-chi komanda qattiq o'janchilar o'rmoqda. 6-chi komandamiz 11-chi komanda bittasini da'vat qilam qilib yuborish kerak edi. Juda ko'rib turganlaringiz bu yerda bitta qiz bola ham bor ekan, bitta qizchamiz bor ekan. Qani qizchamiz qanaqa o'yinlarni bizga ko'rsatib berar ekan? Ko'rib turganlaringiz mana bu yerda yaxshi, malatsi. Afsuski, afsuski, orqaga qarab. Men botchalarim qani? Siz botchalaringiz o'lib ketgan bo'lsa kerak. Ko'rib turganlaringizdek, bitta 6-chi komandamiz kelib davetam berib yubordi. Mana bu yerda hozir voy tushib ot. Ot, voy ko'r, voy non ko'r. Voy, ovoga avtomat qaradi. Yana shu bilan tushyapti. Shu bilan tushyapti, shu bilan. Voy o'ldiring. Voy, davay. Ha, davay. Ha, ha. Ha, yaxshi. Yaxshi. Ha. Yaxshi. Maloch. Ko'rib turganlaringiz 11-chi komandamiz 6-chi komandani qo'lchalarda o'ldirib tashladi. Urdikmi bu bolani? Urganimizdan keyin orqasida turgan ekan yana. Afsus, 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 afsus. Endi nima desanglar ham juda kech va nihoyatda kech. Ko'rib turganlaringizdek, bu yerda 21-chi 20-21-chi va mana bu yerda nechinchi komandalar bor yana? 23-chi komanda bilan 21-chi komandalar bitta joyga tushgan. Ko'rib turganlaringizdek, ajoyib tarzda o'yinchilar bu yerda hozir zonachasi bor. Zonachasi kelyapti. Tezroqqina ketish kerak. Bu yerdan surib olish kerak. Bu yerda 11-chi komandalar bilan 8-chi komandalar 15-chi komanda kutib turibdi. Ko'rib turganlaringizdek, mana bu yerda hozir 8-chi komandaga bitta nok va mana bu yerda 8-chi komandaga bitta nok ozgincha qoldi. David afsuski o'lib ketishdi. 15-chi komandamiz juda uzoq masofalardan poylab turgan ekan. Men shu yerdaman. Bo'ldi anaqa Sirojbey. Nega faqat siz ko'ryapsiz? Nega hech kim yo'q? Nega meni hamma xafa qilishyapti? Shuncha odamlarim qani shu bu boshdan bosh anaqam uzilib qoldida. O'shaning uchunmi? Ha, ko'rib turganlaringiz 15-chi komanda bilan 8-chi komandalar olishmoqda bu yerda. Hozir 15-chi komandani 8-chi komanda uzoq masofada poylab turibdi. Agar mobuda yolg'onda ekan chiqib ham qo'ysa, hozirga o'rib tashlaydi, lekin ikkitasini o'ldirib tashlashdi. Yo'qmi, yo'q. Yo'qmi, yo'q. Yo mayo gap yo boru vay zor urib qo'ydi lekin gap yo'q gap yo'q vashe yo'q bo'lishi mumkin emas yo'q qo'yle vashe M24 vashe zo'r 8-chi komandani yopib yuborishdi yo mayo qanaqa qilib yopishganini bilmayman lekin yopib yuborishdi lekin gap yo'q qotib qolganmi bu zona kelsa ham yotaverasizlar turinglar tezroq boringlar zonaga endi endi Так, 23-чи командамыз. I want a man of banana деген қошықта ва-ва-ва, ав-ав-ав-ва. Аввана, я хаш вақыт кеча аввана
Va deb o'qigan ekanman. Endi ahamiyat bersam avva ekan. Yomon-ku. Shariklar chiqib ketdi-ku. Ha. Ha. Oye, kim bu? Oye, kasap. Hıdı. Hıdı. Buna oyunun kur, orası bu yaptı mı genç kaydı? Koyle. Bari edip git kalı akırman bu. Zor gelmiyor. Tak körüp durganlaringizda hozircha mana bu yerga mashina yetib keldi. Ko'rib turganlaringizda 20-chi komandaga. Kincha komandamiz uzoq. Voy. Kino bo'lib ketdi bayog'i. Janjalchalar boshlandi. Ko'rib turganlaringizda 2-chi komanda bilan 20-chi komandachilar o'yinchilarda qilyapti. Tak ko'ramiz. Yakshilab ko'rib, voy yomon qildi lekin. Vahe, bitti nok bir de. Vuy malatı. Koyle. Sniper çok gittin ya. Yeşen kan. Kuramız. Bir yakış oyun böyle yaptı. İkinci komanda bile girmençe komandalar. Acayip zaten bana bu yerde oyuncularını yuvak buluşunuz bunu kule. Sniper de yakış oynarken malatıyız. Maşinine gidiyorum ki maşinine gidiyorum. Rebiata de yaptı bana bu yüttası. İkinci komandan size bitti nok borç. Yerine kurtarışı yaptı. Hazır bunlar numakalı yaptı. Hamma taraflarga qarash bilan ovora ikkinchi komandamizga hozir 20-chi komanda bitta nok bergan afsuski hozir 20-chi komanda uzoq masofada imonchilar egallab hozir ikkinchi komandaga juda yaqin masofada turibdi hozir balki gap ham o'sha qilib qolar qolgan joylarga ko'ramiz ham juda hozircha tinchlik hukmronlik surmoqda bu yerda hozir ikkinchi komanda yana 20-chi komandaga hujumni boshladi mashinaga minib menimcha surib yuborsa kerak dedim yo'q hozircha yana bitta ikkinchi komandaga bittadan otib bittadan nok qilyapti chunki snayperski bor ekan yaxshi o'ynayapti lekin gap Gaptanet 13'te komanda 42'te odam korktur genelinizde ya joyup tazda da oyunları guvak buluşunuz mümkün bu arada tak bu yada hızlı girme birinci komanda ya uzak masafalada hızlı ikinci komanda gece de yakın masafalada gitip geldi korktur genelinizde yaman katta ucancal bob gitse gerek deyip durup ma lekin bilmadım yo hızlıca otup gitip oluş gerişildi bu yada hızlı janjalga aralashilmadi adashmasam yana bilmadim aytib bo'lmaydi ikkinchi komanda bilan 20-chi komanda hali ham urushlarni olib turganlaringiz bu yerda 21-chi komanda ham qarab qolib ketdi bular пока что hozircha o'lim darajasigacha yetib bormadi lekin ammo biroq mana bu yerda 20-chi komanda 3-chi komandaga bitonoq berilgan ko'rib turganlaringizdek sherigi uni qutqarishga ulgurishmadi 1-chi komanda tomonidan 23-chi komandamizga dabitam berib yuborildi afsuski ko'rib turganlaringizdek yomon o'yin bo'lmayapti albatta qo'ldan kelgancha harakatlar olib borilmoqda ko'rib turganlaringizdek ikkinchi komandamiz holi ham 20-chi komanda bilan olishib kelmoqdalar tag 23-chi komandaga keladigan bo'lsak bular bu yerda surib yuborishyapti menimcha hozircha shunaqa gaplar ko'ramiz yana nimalar bo'lishini tag 13ta odam 41ta 13ta komanda 41ta odam hali ham ikkinchi komanda bilan urushyapti bular tag dropga 3-chi komanda bilan 25-chi komandalar juda yaqin masofalar turibdi ko'rib turganlaringizdek hozircha tak qani boshladi ketdi janjalchalarni boshladik janjalchalar voy bitta nok meni botlarimga nok berib tashladi dabitam qilib tashladi afsuski ko'rib turganlaringizdek ma'murjon shunaqa qilmam chopib ketadimi jinnimisiz siz jinnisiz men shogirdim tirikmi ha tirik odam ko'taryapti ay tovba bu botlarni qaranglar bu botchalarim meni bu meni botlarim voy Так, короче, 3-chi komandani 25-chi komanda yopib yuborishga erishildi. Albatta, так, 20-chi komandaga bitta nok berilgan afsuski, ko'rib turganlaringizdek
bir-birini ko'tarish bilan bora. Ikkinchi komanda tomonidan ajoyib tarzda no'xchalar berilyapti. Anu hay qo'ldan kelgancha o'yin bo'lyapti. Ma'mur Krisa qani? O'lib ketdi. Ay jinnilar. Ma'mur janam o'ldi. Afsus, afsus, afsus. Tak, ikkinchi komandaga yana bitta nok. Ay jangga ham tegdinglar, ursanglar, ursinglar tezroq o'ldiringlar da bir-birlarni. Yetibman buncha cho'zilami? Boringlar, ye, tuvba qilmasam. Bunday bo'lmaydi endi, unchaligan bo'lmaydi endi. Ko'p turganlaringiz kerak, hozircha mana bunaqa ahvollardagi 20-chi komandamiz, 2-chi komanda. E, mana osmonga qarayaptim men bu. Nima qilyapti? Nima qilyapti men bu? Osmonga qarab qoldim men bu. Osmonga qarab qolayman bu. Ey botxonim. Qarg'a olovotdi. Titak bu. Jiddim. O, anaki. Osmonlarda qarg'alar uchib kelmoqda. Bay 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 bay. Meni qarg'am patini yulib olmadingiz bo'yna. Atxamdi. Jiddi. Kirib turganlaringizdek o'yinimiz jomon ketibdi bu yerda. Jomon ham mayli, bir-birini o'ldirilmay javobdi. Men patini qaytarib bering, meni qarg'am jilayapti. Jiddi. Ha, xullas kelom. Nega bunchalar beshafqat hayot? Kimlar bor? Nimaga like kam bosgansizlar? Yo men shunday ko'rinyaptimi? 4 ta like. Ti chu? Voy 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 voy. Bular hali ham urushyaptimi? Charchashmadi hali ham. Streamdan chiqib xabarlashaylik deb. Stream hali tugamaydi-da, soat 22:45 da ham lobbim bor. Nima gap tashlayim? Voy, mana o'ynib ketdi, afsuski yana bitta nok berildi. Yomon qildi, lekin yomon qildi, afsuski. Men boshlanmasdan bosgandim. Ha, bo'ldi, rahmat kattakon. Tak. Kedaylik. Zonalar kelibdi. 23-chi komanda, 21-chi komanda nok berdi. Qo'llas qaram 20-chi komandani ikkinchi komanda yopib yuborish sharafasida bu yerda 23-chi komanda sherigini ko'tarishmoqda. Uzoq masofalardan hozir yana bir bora kuzatamiz. Buni sherigi hozir mashinaga qarab yugurdi menimcha. Ketish kerak, tamom. Qachon tugaydi debdilar, bilmayman qachon tugaydi. 22:45 da ham komandovichni lobbim bor, afsuski. O'shani ko'ramiz, o'shani qilamiz. Komandalaring bo'lsa kirishinglar mumkin bo'ladi. Xudo xolasa o'yinchamiz chotga qiziydi. Boshlab yuribmiz. Ay, tak. 22 kundan beri o'zi stream bera olmayapman-da. Akundan beri o'yin rasmi bo'ldi lekin. Aytgan to'g'ri o'ynar ketdi. Menga boyagini bilib bering bo'ldi. Xo'p. Tak. Qani? Qanday bilib beraman sizga? Bilmayman men unaqa ko'rish Atxambek. Ikkala tomondan bormaman. Suv. Ko'rishni bilmayman lekin men. Tak, bu yerda 15-chi komanda. Bularni hozir 10-chi komandaga bitta nok berildi afsuski. Kim yig'ara, kim yig'ara yo'lma yo'q. Biz pantovi kiymaganligin.
Men bilmayman-da shuni ko'rishdi. Adham bey. Ularda voqea qanday deyapti? Bir hayman o. Bir hayman. Buldu bulmasa şartmaz. Bir hayman ola 21-ci komanda 15-ci komanda hozir 21-ci komandaki bitta noq berildi afsuski. Yomon urushyapti, yomon urushyapti. O'yin vobshe qizib ketdi. Ko'p turganlaringizda 21-chi komanda, 17-chi komanda, bu tarafta 15-chi komanda, 21-chi komanda o'rtada qolib ketgan. Ko'p turganlaringizda o'yinimiz vobshe qizib ketyapti. Bu yerda 21-chi komanda o'rtada har taraflama hujumlar bo'lib ketdi. 15-chi komanda, 21-chi komanda, 17-chi komanda ham 21-chi komanda har taraflama 21-chi komanda hujumlar olib ketdi. Bu yerda hozir har taraflama timlarni tashlab tashladi. 21-chi komanda ham harakat qilyapti o'yindan chiqib ketishga. Ko'ramiz. Juda o'yin qiziqin bo'lib ketdi bu yerda. Vobshe dahshatli daraja da yaxshi 21-chi komanda, lekin shu yerda ham o'zini eplab o'zini mahkam ushlab turibdi, lekin gap yo'q, shu bolalarga boru mana shu bolalarga tan berish kerak. Vobshe chiroyli o'ynayapti. Mana bu yerda ko'p turganlaringizda 17-chi komandaga hujumlarni 21-chi komanda juda yomon tarzida hujum olib bormoqdalar. Yaxshi ko'ramiz. Hozir 17-chi komandaga o'tdi. Так, давайте. Немец акамызды өлтіріп қойыпты бұлар. Тамам. Ойынымыз енді жүдеген қызығын болады. Чүнкі немец акамызды өлтіріп алуш керек. 21-ші команда қана кетті. Көп тұрғандарын кездегі бұны бұл жерде 17-ші командаға қозыр ешқанақа нұқ берілмеді. Afsuski, ko'rib turganlaringizdek, afsuski 21-chi komandaga ikkita nok o'zi mana o'ch va buni yo'q qilib yuborishga erishildi. Molodets 21-chi komanda, sizlarga gap yo'q. Ko'rib turganlaringizdek 23-chi komanda 20-chi komandaga juda yaqin masofalarda ko'rib turganlaringizdek, hozir sherik yo'qda deran. Bay. To'g'ri yuribdi. Tak. Ko'p turganlaringizdek, tak, 14-chi komanda bilan bu yerda hozir tak 5-ta komanda 14-ta odam, o'yin vobshe qizib ketmayapti. Qani tashkilot. Tak. Bo'ladi, bo'ladi, chiqib ketdi-ku. Yangi kelganlardanmi deyman, ko'nikmagan shekilli ya chetlarga. Meni chetlarim-ku bular, meni chetchalarim. Bosinglar chetlarda, ey, meni chetlarim bu. Meni ajallarimda, voy, bosinglar. Sizlarga mumkin hamma narsa. Biz nima qilyapti u? Nima bo'lyapti, bo'lyapti. Dud ko'rsatamiz. Ko'ramiz qan nima bo'lgan endi. Qara. Yo'mayo chet. Yo'mayo mana g'ir chetakki bu. Bu dimni ichidan uryapti. Battar bo'ling. Dotaka, battar bo'ling. Ajab bo'lsin. Bajira olmasangiz o'ynamang. Nima kerak o'ynab. Ajab bo'lsin. Mazza menga. Chetdan chet ko'p bo'lyapti. Voy dot, mazza. Bosingizlar. Tak, 4 ta komanda 11 ta odam. Xullas ko'rim, kim g'olib bo'lishidan qat'iy nazar. Men shishlarni yashik olaman. Bosinglar meni chetlarim bular. Bosinglar, ey, chetchalarni. Bu asinglar 4-chi komanda nokam berib David ham qilib yubordi. Ayyamasdan. Gap yo'q. 21-chi komandaga gap yo'q ekan. Haqiqiy erkaklar bular. Tushni o'ynaydi, bular mazza qilib o'ynaydi o'yinda ham. Tak, 3-ta komanda, 20-chi komandagi bitta minus, xullas bo'lum. 20-chi komandamiz juda qiynalib qoladi, chunki degan 2 kishi ekan, bular 4 kishi.
hozir qiynab tashlashadi bu yerda hozir. Ayu, ayu bo'lib ketdi mana bu yerda hozir ko'rib turganlaringiz. Hozir mana jomon qildi, jomon qildi. Afsuski ikkita komanda qoldi. 20-chi komanda, 15-chi komanda. Batam zo'rga zo'r qoldi. Xullas, 15-chi komanda ham, 21-chi komanda ham yaxshi o'yinchilarimiz. Afsuski 15-chi komandaga bitta nok berildi. Bax, hey, bax, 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 bax. Jomon qildi, jomon qildi ekan. Ko'ramiz, ko'ramiz, ko'ramiz. Pink. Voy, ey, mayli durdon. Ibi qayerga ketyapsiz, hay? Ko'ramiz, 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 ko'ramiz. Yo, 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 yo. Hozircha qanday erkak demadigan odamni otib qo'yayapti-ku. Nima? Erkak. Nima? Baribir tushunmam. Kim otib qo'yapti? Nimani otib qo'yapti? Vobshe-ta. Hozir bolalar shundan keyin komanda o'shning lobby bo'ladi. Rasmlar bir xil kiradi to'liq. Rasmlar bir xil bo'lmasa kirgizilmaydi. Men kechiringlar. Bay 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 bay. Alam qotdi. Vay, bo'ldi. Jinnimisiz? Aytdim o'zim hal qilaman dedim-ku, bo'ldi, tamam. Asabingizni buzmang. Bo'ldi dedim, tamam dedim, nima? Men hal qilaman dedim. Yana qaytarib aytdirasan, aytib kerakmi sizga? Xulosa qilam, ko'p turganlaringizda 21-chi komandaga bitta nok berildi. Hozir sheriklarni ko'tarishyapti. Yaxshi o'ynayapti. Chunki ikkalasi ham yaxshi o'yinchilarimiz. Biri ikkita komanda ham yaxshi o'ynashib kelishyapti. Afsuski yana bitta yana bitta nok. Ay, jinnilik bu jinnilik nima yozib so'raysiz? U so'radigan hech nima qilmadingiz. Ko'rib turganlaringizda 21-chi komandamiz bilan mana bu yerda yaxshi afsuski zo'r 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 tezlikka gap yo'q, tezlikka gap yo'q. Yaxshi, davay, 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 davay. Qani, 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 qani. Kelishyapti, kelishyapti. Mana bu yerda hozir yomon qattiq janjalchalar. Mana bu yerda qani, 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 qani ko'ramiz, ko'ramiz, ko'ramiz. Ko'ramiz, ko'ramiz. 24-chi komandaga o'tdi. 15-chi komandaga o'tadigan bo'lsak, hozir mana bu yerda yomon qolibdi lekin behay. Voy, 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 voy dot, voy dot. Zo'r, zo'r, zo'r. Gaptanes, gaptanes, biktanok. A, demak 15-chi komanda ketadi. A, kiyimni qarada, bachkana, bachkana kiyimi ekan vobshe. Kallani qara, kalla yo'q. Shunaqa ham kiyim bo'la. Orqasidan bir tarakanga o'xshab ko'rinadi ekan. Qo'rqayapman bu kiyimni ko'rsam men. Yo'qmayapti shu yerda. Bunaqa kiyim kiymaydi. Qo'rqinchli. U tarakanga o'xshab ko'rinyapti. Tovuq qilsin. Voy, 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 voy. Voy, voy, voy. Voy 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 maylama. Nok. Tarakanni qitib qo'ydi. Bu jonni qaranglar. Yomon qilibdi lekin ebihay. O'yinmasan o'yin bo'libdi lekin. Tarakanni kelishin. Afsus tarakanni yo'qotib yubordik. 15-chi komandada bitta qoldi. Atigi bitta odamcha. Shuni har taraflama o'rab kelib o'tsa bo'ladi, lekin kalani ishlatish kerak. Yaxshi o'yinchi bo'lishi ham mumkin, aytib bo'lmaydi. Tugadi. Tak, komanda uchun lobbiga tayyorgarlik ko'ramiz. Rahmat hammaga. Kattakon, juda ham kattakon rahmat. Ko'rib turganlaringizda o'z screenshot qilib to'shab qo'yamiz mana bu yerga. Nemis akalarimiz g'olib bo'ldi. Gaptanes, gaptanes. Xo'sh, komandovich lobbimizni boshlash kerak. Xudo xohlasa, komandovichni lobbichilarimizni boshlab yuboramiz. Hozir men Telegram sahifamizga o'tib, bittagina shotki o'yinchani boshlashini aytib yuboraman. Tak, bu yerda hozir tashlab yuboramiz. Lobby bor ekan bolalar.
Mahmurjon. Alo. Lobby kimda bor? Yana bitta lobby ochish kerak. Ha, men bu yoqda. Bir xil bo'lgan. Lobby karta kimde var? Voidot. Mende hala 3 gün var. Ölüm adam bu mesele siz. Önüne mi kara oturursun ölüp gitmeyeceğim mi de. Kırın da ay bana ka. Ha lobi kartı alışız ki 3 gün var. 3 de lobi kartı mı vardı 5 tıplan. Geçirin beni.
Beni geçirin, beni geçirin. Beni okumakçıydım. Ha. Mamurcan, Mamurcan, Mamur. Çeşit halkıma sen bu evde be. Kosmos.
shunaqa mana shunaqa o'yin bo'lyapti. Bo'ladi. Nima bo'ldi, Lobbi? Jasurbek. Bolla uzr so'rayman, hozir boshlanadi, lobby ochiladi. Boshim og'rib ketdi, boru. Nima bo'lyapti? Nima qo'yapti? Umuman tushunmay qolyapman hozir. Tentak bo'lib qolaman bu turishda men. Qani keyin u bola? Qilmaydi deyoradi. Man kim bahona qilyapti? Izlayapman-ku. Lobby ochilish kerak edi hozir. Kimda ovoz yo'q? Ovoz yo'q deyoradi. Qaniki.
Bolla mana o'zi ochilgandir, hozir yopib yubormagan bo'lsa bo'ldi. Alo. Bo'ldi, gapni eshitmayapsizlarmi sizlar? Eshitilyaptimi? Yoz birontang eshityapman deb. Nimaga ovozimni o'chirdingiz deyoradi. Men ovozimni o'chirmadim, nimaga o'chiraman? Boshim og'riyapti. Boru, kim ovozni o'chirdi? Ha, eshitvanmiz. Endi bittasi eshityapman desa, endi bittasi ovozingni o'chirib olding deyoradi. Yo'mayo. Iltimos, menga lobby karta topib beringlar. Lobby kartam yo'q. Qanday tushundinglar? Lobby kartam yo'q. Lobby kartam Yo'g'i podborga yig'ilsa ovoz kelmas ekan. Nimaga unday? Oy katta hozir yomon razbor bo'lib ketdi-da. Hech kim eshitmagan bo'lsa bo'ldi. Ma'murjon qanisiz. Asabım buzulup kedi yaptı bunu. Uf. Ya
Har xil odam bor-da, asabinga tiyadi. Qara, rasm bir xil qi deganman hammasiga so'zonik bo'ldi, chetdan o'yinga chiqaring. Qaniki. Mana bu. Voy yo, zo'zo. Qana qilib chiqaraman endi men hozir buni nima deb? Men ochmaganman-da. Bolajonlar, kechiringlar meni. Men aybdorman. Asabim buzilyapti, ehdo. O'zing sabr ber. Bo'ldi Farhodbek, o'chasi. Vay, siz misiniz? Bo'ldi, bo'ldi. Jindilar qandaysiz, yaxshi bo'lsizlar. Ey, xudoy jonim, o'zingga shukr. Nemisniklar, siz tanimay bo'lami? Hech kimni tanimasam, siz tanimang. O'zimda mana shunaqa gaplar, asab buzarliklar bo'yotibdi. Hamma joy bir xil bo'laman. Bu qiz kim edi endi? O'zini reklama qilib qo'yibdi. Olib tashlab, men bir xil qilib olsa bo'lmaydimi? Bunaqalar nimaga kirgizyapsizlar-a? Tushunmayman. Aytdim, bir xil nek bo'lsin, bir xil rasm bo'lsin. Betda borlar ham, bet buyuqlar ham kiryotibdi hozir. Boshqa ochganda bo'lmasan-ku. O'zim biladim hozir nima qilishni. Aytgani qilmagan, choping kerak bir ikki marta chiqarsangiz keyin qiladi. Da, shuni qilaman hozir, shuni qilaman. O'zi bu tushunmaydigan odam ochganda hozir nima deysan? Tak. Nega buncha yomonsizlar? Qo'ydirgi jon, kiydirgi. Lobbiga boshlandi devorad. Rasul. Xayrli tun hammaga. Uxladingizmi Madhambek? Mayli sizga ham xayrli tun. Mayli, xo'p, yaxshilab. Nemis komandasi udaru. O'zi udar bolalarda ular. Mayli, bizniki bir xil. Har xil javob ketdi bu yog'i. Kallasi ishlasa ham kiryapti, kallasi ishlamasa ham kiryapti, qarochi.
Uyxudagi shukr, tinchlandi yurakginam. Asablarim. Ha, terilyapti, lekin rasvo qilyapti-da, bitta ikkitalari kiryapti-dagini. Bo'ldi, tushundim. Patan ilish kerak deya. O'zi qushimni patan yulgani yetmaydimi? Gavnoni chiqarasan, chiqarsin. Jindilar. Mamurcan beni eşitiyapsız mı? Ha deyip koyun. Karap duruyun özdeyiz iltimos. Hop mu? Mamurcan beni çündeyiz ha. Karap duruyun dedim. Duay, duay. Ha, qarang, to'rttasini bir xil komandalar qolsin, qolganlari chiqarib o'yinni boshlasin. Qolmayapti-da, shu palaketlar kirib oldi-da, boshqa biroq ochgan, shunga unga bog'lana olish qiyin bo'lyapti. Shun asabim buzilayapti lekin shunaqa nirro chitqildiradi bular meni. Nasi bitiraz shuni screenshot qilib jo'natib yuboraydim ahmoqlarni. Mana rasmim. Hozir nima desam deyman bularga bora u ham masallar deyman. Lekin boshqalarda ko'rinyapti. O'zgarmay qoladi-da, bir daqiqa qolgandan keyin o'zgartirganingni bilganimda ma'lum bekarda olardim. Siz olganingiz bilan baribir o'zim olganday bo'lmayman-da. Mazza ne ya sizga? Kim meni çıkardı? Uf, yana boshladi mana u.
Bo'ldi, bo'ldi, Ma'murjon, sen siramang, o'zingizdan katta odammi? Odobli bola bo'ling. Bo'ldi, bo'ldi, sen siramang boshqa. Pritokin qochsin. Xudo, guruhga yozing, o'zi onlayn turgandir. Ayzini aytaveraman, ko'raman, partaga qachon deb o'lib qoldi bu yerda bittasi. Et qayerda bor? Telegramga tashlagandim, hozir aytaman. ID bu. Mana ID, hozir. 805-25-80. Parol 11. Bo'ldi, qing Ma'murjon. Sizlar nima buncha urush qo'xsizlar? Necha minut zadirshka? Gap yo'q. Parolichi 11 parol. Kiraveringlar bugunga. Komandovishni lobbini ham rasvo qildinglar, qarochi. Rasul bo'ldi hammasi, qachon komandaga olasizmi? Olamiz. Senior albatta, men o'zim buniyot. Men nima? Men ne part okay deb o'lib qoldi biroz. 10 tur komanda rasmi bir xil. Qarotcha boshlanadi o'yin, tamam. Voy, bunga aytib yuboribman. Qani edi o'zi? Kimga aytayotgandim men? Ketaylik. Necha minut zadirshka? Bilmayman, esimda yo'q necha minut qo'yganim. Eng pastda turibmiz pandalarni. Kim pandalar? Pandalar tagidami? Ha, ko'rdim. Senior. Malloch. Jur. Stream sniper bo'lsa bo'lar ekan, tog'am ko'ryapsizmi? Yo'q, ko'rmayapman. Boshlash kerak. Tog'am ko'ringda naboyda. Ha. Durayo. Qulatgan shu uni. Zozo chetakku. Bo'l yo'qotaman Zozoni. Hoziroq. Zizo bo'lib qopti. Zozomiz. Hozir izmini chiqamiz. Qaramaydi ham, qarada uxlayaptimi bu? Zozo. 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 Zozo.
Alo, uxlab qoldim. Bular alo, alo deb o'tiraman endi. Yo'mo, qaramaydi. Qayerga qarayapti bular? Boshlayman hozir, qaramayapti-ku men bu, uxlayaptimi? Rahmat, javob yozdi va nihoyat. Kutgan men daqiqalar natijalarga erishildik. Keyin tak, senior ertadan boshlab to'rtalaringiz ham bir xil rasm bo'lsin, 22:45 dagi bir xil rasmlar uchun, to'liq komanda uchun. Bu safar ertadan boshlab shunaqa qilinglar. Men ertadan boshlab hozir bilmaydigan bola oshdi, nima yapman? Yo'qotaman bir xil rasmlarni ertadan boshlab. Ha, qarab nima qilay? Mamurjon. Boshlamaydi menda. Nikiz nima Jahongir? Nikiz nima Nikiz?
Ovozim endi bormi? Nimaga ovoz yo'q? Ovozim boryaptimi, Bek bola? Nimaga unday bo'lyapti? O'yinda vaqti chiqmay qolyapti-da. Hozir yana bitta kiraman. Ovozim eshitilami, yo'qmi aytasiz? Nima gunday bo'lyapti ekan unda? O'yinga kirgan vaqtim yo'qolib qoldi. Ovozim chiqolmasa bilmadim dona. Eshitilyapti. Hozir yana o'yinga kiraman, yana yo'qolib qoldi-da bo'yni lobida vaqtim. Hozir yana chiqsam eshitildi. Hozir yana bitta shunaqa bo'lsa, tamom qilaman streamni. Meni qo'shib qo'ying. Bo'pti-bo'pti qo'shib qo'ymang, siz tashib qo'ying. Nimaga qo'shishim kerak edi sizni? Living hook bo'ldi. Hozir bo'lla gapirma, yo'qolib qolsa ovozim aytinglar. Menga har daqiqa gapirib turaman, tashab qo'ydim. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim men sizni. Tashab qo'yganmisiz, qo'shaman. O'ynamdir. Men ovoz eshitgim keladi-da. Ovozim boryapti menda? Yo'qmi? Alo, bo'ldi. Bolajonlar, kim bor? Kimdir eshityapti meni? Alo. Eshitilyapti, bo'ldi, bo'lsa. Sizga kamandaga omad tilayman, omad. Ha, chotka xola bo'ldi, xudoga shukr. O'z zerikib ketgandim, to'g'ri ovoz eshitilmayotganiga shahlagim ham kelmay qoldi. O'shanga shahlamay o'tirganim, xayol surib, hamma narsani o'ylab. Zerikib, meni hech kim eshitmayapti deb xafa bo'lib. Nimagadir. Так, hozir endi ozgina qotishlar bo'ladi, sababi bitta kirib chiqqanimga shunaqa qilib qoldi. Pokaman 5-chi komanda, 15-chi komanda yo'q bo'ldi. Sitlar qaysi biri edi? ST. Mana sitlar 16-chi komanda, meni kirsa ko'rsating. Qotayotibsiz menda, Mamurjon ko'rsatish qiyin bo'lyapti. Yotib olganmisiz? Komandasiga qaytasi mafiya. O'ptak 5-chi komandani 15-chi komanda yopib yuboryapti. Ko'rib turganlaringiz 15-chi komanda degan bitta nok bergan. Mana tarakanam jo'nga tegdi. Yotamanda bir o'zim bo'lganimdan keyin. Bruzis kartizmi. Omad ST komandasiga omad. Kistasiga daromad. Doim bo'lsin salomat. Hammaga tilayman omad. Voyay, shoir bo'lib ketaman u. Bo'ldi, chiroyli o'yincha qilsin, chiroyli shaxlab qo'yaman. ST komandasi ko'zimga qotgan holda ko'rinyapti. Moshinda ketyapti bular. Voy davat. Internetim. Bitta chiqqanga shunaqa bo'lib qoldi. O'ziga kelib qolar bo'ldi. Shoshilmanglar. Dona, opa YouTube'da stream qilmay. YouTube'da nagli ko'rib bizani kelib otib ketyapti. Ya, xola sher aytsangiz ko'p prosmotr olasiz. Nagli kelib ko'rib ketayotgan siz qaydan bilasiz? Men har joyda qarataman. Sizni aynan sizni kelib ko'rib bo'lib ketayotgani yo'q-ku. O'zingiz o'ynab bilasizmi? Конечно, o'ynayman. Nimaga o'ynamayman? Hozir mashinadan chiqib o'ynaymiz, lekin o'yna olmayman. Stream qilayotganda o'yna olmayman, sababi telefonim qizib ketyapti. Bu haftalarga kompyuterim kelyapti. Kompyuterdan stream qilganimda undan keyin o'ynayman, o'yinimni tomosha qilasizlar.
Meni hech kim topolmaydi. Javob endi ko'rsatmang meni hech kimga. Qani? Mash bolan ki o'ldirib ketinglar. Ibi o'lay. Men o'tirib olgan joyim. Yo mayo. Men kirib olgan joyini qaranglar. Kırıysa. Cinde. Tepe gel. Tek. Tek o tek. Ağzı tap olamam ben. Sal basırı kıkarama yaptı da. Hemeyle. Hayırlı hoş bul yaptı. Oy, oy. Mamurcan. Ay, yatıyor Mamurcan. Vay. Vallahi yat çıkarı. O zaman şeriklerim çıkıp gitti krize deyin. Sıtı kamanda şarkılayın. Hop boladı, hop boladı. Sıtı kamanda hazırca uruş kılış gitti. Bana böyle korktu. Genelde gezi 16. kamanda. 12. kamanda azıca hazır kattı. O cümle onu bulmaktalar korktu. Genelde gezi daha joyup tazı da. Çoğatki oyuncuların onu bulmaktalar korktu. Genelde gezi 2. kamanda ge. 16. kamanda uzak masafalarda. O cümlelerini boşlar gibi orada. 2. kamanda biz 16. kamanda ge karşı uruşlarına ilan kıldı. Ava korktu. Genelde gezi 16. kamanda biz hazırca taslim bulmasından turup tak. Bu yerde 23. kamanda ge bir tonok bor. Afsus ki etak 18. kamanda tomonidan 23. kamandaga ozgincha bo'lsa-da jarohatlar yetkazibdi. Ko'rib turganlaringizda juda chiroyli o'yinchilarni guvohi bo'lishingiz mumkin. Tag 21. kamanda 3. kamanda 21. komandamiz tag 16. kamanda главный Suhrob ismini aytib qo'ying. Men tomonidan odam boru. Da sizni ko'rdi, boryapsiz oldingizga. Evet, korku turganlaringizda mana bu yerda juda ajoyib ajoyib o'ynagan bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Hozir 2-chi komandaga 16-chi komanda jiddiy jarohatlarni yetkazib, afsuski 16-chi komandaga ham bitta yomon tarzlarda shunday shunday. Tak 23-chi komandaga noklarni beryapti уже. 2 nok, 1 qoldi. Ko'rib turganlaringiz, afsuski bittasi ham uzoq masofalarda bo'lganligi tufayli yordam berishi cheklangan. Va bu yerda 15-chi komandamiz 1-chi komandani juda ham yaxshi qo'riqlab kuzatib turibdilar. Bu yerda 6-chi komanda ham bor. 16-chi komanda hozircha urush qilgani yo'q. Shuning uchun o'yinchi qizita olmayapti. Qizitgandan qarataman hozir, xo'pmi? Tak 18-chi komanda 23-chi komandani batamon yopib yuborish kerak edi. 16-chi komandaga keladigan bo'lsak, ko'rib turganlaringiz ingizdagi 16-chi komandamiz mana bu yerda. Davay yana bitta, yana bitta, yana bitta, yana bitta. Afsuski, afsuski. O'xshamay qolgan kadrlar. Yana bitta yaxshilab urganda, boshidan urganda menimcha bittada yiqitishi kerak edi. Tak uchli bo'lgan shekilli kaskasi. Tak o'tirganlaringiz mana bu yerda hozir o'xay yo'q, yemadi, yemadi, yemadi. Yaxshi, malatsiya. Ko'raveramiz o'yinimiz shu tobora qizib bormoqda. 1-chi komandagi bitonok bu yerda 6-chi komanda ham bor. Ko'rib turganlaringizdek, ulug'i ko'tarishi boshlab yuborishi. Tak, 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 tak. Ko'ramiz. Ko'ramiz. Tak, bu yerda nechinchi komanda? 16-chi komandasi, ta komandasi. Ko'rinmayaptimi? Oyay. Yaxshi, xo'p. Hamma zonaga ketsa ham bo'ladi. Menimcha Mamurjon siz ham astagina turib zonaga qarab suraversangiz ham bo'laveradi. 1-chi komanda bor, oldingizda 1-chi komandamiz bor. Ko'rib turganlaringizdek, bu yerdan ketganingiz xato, odam bor bu yerda. Ovoz nima yo'q? Nima yana ovoz bormayaptimi bolalar? Yana shunaqa bo'lib qoldim. Nagli bordi tindak. 15-chi komanda ovoz bormayaptimi deb so'rayapman insonlar. Oh.
ovozim bor ekanu kelyapti dedi-ku. Mana bunday unday qilasizlar, komanda podishka qiling. Xo'p, xo'p, xo'p. Bo'ldi, bo'ldi. Mana bu yerda ko'p turganlaringiz 2-chi komandaga o'tdi. 15-chi komandadan uzoq masofada hujumlarni boshlab yubor, ovozli kelyapti. Kelyotgan bo'lsa bo'ldi. Bo'lmasam ovozim yo'q bo'lsa o'zim shaxlab o'tirmayman, to'g'rimi? Ta ko'p turganlaringiz 2-chi komandaga, 15-chi komanda juda uzoq masofada, lekin chotki hujumlar olib boryapti. Yaxshi malatsi. 2-chi komandaga vobshe 6-chi komanda hozir zonaga qarab ketdi. Bo'ldi hozir. 2-chi va 15-chi komandalar qolgan. Yaxshi, ko'mar ko'ramiz, ko'ramiz, tomosha qilamiz. O'zgina qoldi, o'zgina. Davay, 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 yo'qotamiz tezroq. Yaxshi, yaxshi, men qo'shasmi? Menga aytib turish kerak edi, qayda odam bor ekanligini. A ko'rmaysizmi? Ko'rsatyapti-ku shundoq ham. Yaxshi, malatsi. Ko'p turganlaringiz 2-chi komanda, 15-chi komanda. Ozgina qoldi. 15-chi komandaga ham bitta nok berilgan o'sha 2-chi komanda ham taslim bo'lmayapti. Ko'p turganlaringizdek. Yo, mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Juda chiroyli o'yin bo'ldi, lekin 15-chi komandani bitta o'zi shuncha odamni yopib yuborishga erishildi desak, mubolag'a bo'lmas. Tak, ko'p turganlaringizdek 16-chi komanda bilan 21-chi komanda o'rtasida bo'lib ketdi. Bu yerda ko'p turganlaringizdek juda bir ajoyib o'yinlar gol bo'lishingiz mumkin. 16-chi komandamiz bu yerda hozir, afsus, mana bu yerda 16-chi komandamiz, 21-chi komandamiz yo'q qilib yuborishga erishildi. Afsuski 16-chi komanda nafas olib gapiring. Xo'p bo'ladi. 16-chi komandani yopib yubordi. 16-chi komandaga zaynab qilding. Tak, 1-chi komandamiz 18-chi komandaga qarata va 21-chi komandaga qarata uruqlarni o'zmoqdalar. Ko'rib turganingizdek, mana bu yerda bir ajoyib astaroq opam, xo'p bo'ladi harakat qilyapman. Hali ham sekin gapiraman, tez gapirsam bundan ham tez gapiraman. Hali eng asta gapirishim shu. Ko'rib turganingizdek, 23-chi komandadan 18-chi komanda yopib yubordi. Ko'ramiz yana qanaqa janjalchalarga guvoh bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Yana ham ko'ramiz, yana. 18-chi komanda bilan chiroyli bel senga yozmayapmanmi? Bo'ldi, bo'ldi, urushmanglar. Ma'murjon kerak emas, urushmanglar, iltimos. Yana bo'ladimi? Yo'q, bo'ladi. Og'ziz. Tak, ko'rib turganlaringizdek 18-chi komandaga bitta nok. Bu yerda 7-chi komanda ham bor. Bu yerda afsuski 18-chi komandani batamom yopib yuborishga erishildi. 6-ta komanda, 17-ta odam ko'rishinglar mumkin bo'ladi. Tak, qayta-qayta aytib zibi qildi. Bo'ldi, jim bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Shu urushmaylar, nima keragi bor? Hay, mayli. Xira ko'rsatyapti. Voy, nima xira ko'rsatadi? To'g'irlab oling, o'zi siz telefoningizda. Siz o'zingiz telefoningizdan to'g'irlab olasiz o'narsan. Tak, ko'rib turganlaringiz 21-chi komandamiz bilan bu yerda 1-chi komanda ham 6-chi komanda nastroykadan tiniq qiling. Ma'murjon, siz nastroykangizda hozir video yaxshi ko'rinyaptimi sizlarga? Qolganlar aytmayaptimi? Demak, sizdan Samir o'zingizikidan to'g'irlab olasiz. Ma'murjon, sizga nima xohlagan? Bo'ldi, bo'ldi, urushmanglar, bo'ldi, bo'ldi, shu kerak emas. Menda ham xira ko'rsatyapti. Demak, sizlarning telefonlaringizni to'g'irlab olasizlar, bolalar. Tak, bu yerda hozir 12-chi komandaga noklar beradi. Hammasi Samirman. 12-chi komandani 15-chi komanda yopib yuborish kerishyapti. Ko'rib turganlaringizdek, o'rtada qolib ketdi bechora. Menda tiniq ko'rsatyapti. Bo'ldi, demak, o'zlarida ayib. Ey, telefonlaringni to'g'irlab olasizlar, bo'ldi. Telefonlaringni tepasida nastroykani o'zi tiniq qancha megabaytda ko'rsatilishi yozilib qo'yilibdi. O'shanda belgilab tanlab olsanglar, shunga qarab ko'rsatadi. Tak, ko'rib turganlaringizdek, men YouTube kanalimda har doim tiniq ko'rsatgan, yomon ko'rsatishim mumkin emas, chunki men eng yaxshisiga qo'yib qo'yibman. Telefoningizga bog'liq bu narsalar, sababi men tiniq qilishga qo'yganman. Bizdan Nokia'da, Nokia degan telefonlar esimga tushib ketdi. Qarachi, dono xola, men chiqdim. Sizni hurmatingizda komandant janjal bo'lib ketmasin, omad siringizga. Bek bola, asabiylashmang. Shunchaki gap so'z uchun nervichit qiladigan gap bo'lmadi-ku. Chiqmang, kuzatib o'tiring oxirgacha, bo'lmasa xafa bo'laman. Oxirgacha kuzatib o'tiring. O'zi 5-ta komanda qoldi. Stream zadjirishga qilingda, bo'lmasa stream sniperda bo'ladi. Voy, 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 voy. Ko'rib turganlaringizdek, bu 1-chi komanda bilan
Ay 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 ay. Yaxshi, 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 malatsi. Siz qaydan bildingiz telefonim zo'rligini? Adaki zo'r bo'lyapti o'yin, lekin zadjeshka qilamiz, xudo xolasa zadjeshka. Zadjeshka unchalik kerak emas deb o'ylayman. Bu narsaning hech qanaqasiga aloqasi yo'q menimcha. Har doim bitta komandadan olib yura olmayman, ko'rsatib yura olmayman. Nima kerak emas? Yo'q, aytaman, uni kerak emas. Zadjeshka kerak emas deb o'ylayman men. Men ham o'ynasam bo'ladi, albatta bo'ladi. Nima bo'lmay ekan? Nima ke bo'lmay ekan? Oxirgi zona, xolos kerak 15-chi komanda tag 2 kishi qopti. Oilaviy o'ynaymiz bolalar. Mani nekisto, mamma o'ynasam komandam yo'q. Komanda bo'lishi shart emas. Kechki 22:45 ga komanda bo'lishni qolgani oddiy-ku. O'ynavering. Так, любой стримда задержка бор. Менде yok. Мен boshqachaman. Мен o'zgachaman. Mayli ko'raversin. Demak, ko'rgani menga foydasi bor. Ko'rsin, mazza qilsin. Ko'rib o'ynasin. Shu ko'rib o'ylash uchun qilyapman deb o'zim. Meni bolalarimda va bo'lsingizlar. Ko'rib o'ynanglar, hammang bir-birlarni ko'rib, qaydaglan ko'rib o'ynasanglar, o'rganasizlar. Ha, demak, har doim ishda odam turadi ekanda, deb qo'yasizlarki. Menda ham bor, endi like bosing. Ay, bu qara, bu qara. Voy, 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 voy. Voy tentaklar. Voy jinnilar. Voy tentaklar. Vay jinnilar. 5-chi komandaga vaje atakuyat, atakuyat, atakuyat. Mazaq qo'ynasin deymanda, bu bolalar ko'rsin, o'ynasin, bilsin. Like bosing, podpiska bosing qizchaga. Voy, men qizcha. Menga like bosing, like bosing. Menga ko'pchilik like bosing. Menga ko'pchilik like bosing. Like bosing, qara. Like bosing. Lik bozing, lik bozing. 15-chi komandaga bitta nok. 7-chi, nimaga faqat shuni shunaqa ko'rsatibdi-mi? Tushunmayapman. 7-chi komanda ham vobще yomon o'ynayapti, yaxshi o'ynab kelyapti, lekin yaxshi malatsi. Ko'rtirganlaringizda 7-chi komanda 15-chi komanda bilan urushibdi. Bu yerda nemis akamiz ham qo'shilib ketdi bu yerga hozir. Voyay, bitta nok jamoamiz qizchasiga lik bozinglar. Lik bozing, hey, lik bozing. Lik bosing, mana lik bosing. Voy ay, voy ay, yomon qilyapti. İkita komanda, 7ta odam xullas kelam. Lik bosing, mana lik bosing. Lik bosing, mana lik bosing. Voy ay, voy ay, voy ay, mayli, mayli, mayli. Bir-biriga bomba otayapti. Faqat bomba, bular bomba bilan yashaydi. Bihay, man o'lib qolay. Yana lobby bo'ladimi? Kech bo'lib ketdi yo, bolalar. Men ham dam olsam mayli, 12 bo'layapti. Insoblang, bormi? Dona ham dam olsin, demislaring, uxlasin, demislaring. Kompyuterim kesin, ko'p bola lobby qilib beraman sizlarga. Kompyuterim kesin, oz qoldi. Yana bir hafta, iki hafta. Bir yarim hafta chidaymiz. Vay, mening kompyuterim uzoqlardan yetib keladi, ro'zaga olib qo'ying. Xo'p bo'ladi, Samir. Lik bosing, mana lik bosing. Opa, bir qo'l bilan o'ynaylik. Bay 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 bay. Mana keldi, keldi. Voy, nima unday bo'lib ketdi? Qaycho bo'lib ketdi. Yo'q, xudo. Buni qara, buni qara, buni qara. Buni qara, buni qara, buni qara. Yo'mma, yo. Yo, bu kim yutgani bilmay qoldim. Voy, itlarga urushib ketdinglar. Yana bitta lobby qizcha. Voy, qizcha deyera. Voy, xursand bo'lib ketdim-ey. Rahmat, rahmat. Uzrim bo'ldi, lek bosing, mana lek bosing. Qay mazza qillikmi? Tebe spashadna. Kogda naryadna. Горишь огнем, горишь огнем, горишь огнем. Все мои рады, твоя награда.
Gareş agnom. Gareş agnom. Taşıma gelsiz u. Taşı gelmesiz kuş gelme hoca. Allevini kuhumu. Nama. Takılmam hoca. Atıqalım şaki. Mine taşıma gelsiz. Mine kema gelim. Tebes paşatna. Когда нарядно горишь огнем. Бола, пыталек басынлар. Эй, лобби очур, лобби кирип кетуваркан бу қопма. Бир қул арена ойнайман. Ташлаб қойдим. Лик басинг, мана лик басинг. Лик басинг, мана лик басинг. Бола, овозим эшитилаптимми, йўқми? Бирдан ёзинглар-да. Салом, шо, хурсонман, қабул қилганингиздан. Bolla ovozim eshitilyapti. Yo'q, qara, nok bo'lgandan keyin yana granat tashlayapti. Zarba chiqib ketib boraman bular. Lik bosing, mana lik bosing. Lik bosing, mana lik bosing. Ovozim eshitildimi? Yo'ma, yo'q, ovozim eshitilganidan juda xursandmanda. Chetlardan xursandmanda. Tak. Men botchalarim. Men botchalarim bular. Demak, hozir men mikrofonni yoqsam eshitilmayapti sizlarga shunaqa. Qayerda ovoz yo'q? Ovoz boryapti menda bolalar. Ovoz bor menda, ovoz bormi? Ovoz bormi? Ovoz bormi? Charchab ketdim. Mikrofon yo'qsa ovoz bormay qolar ekanda demak. Menga farqi yo'q, lekin ovoz charchab uyqum kelyapti. Ovozim eshitilmay qolar ekanda mikrofon yo'qsa bolalar, endi tushundim men. Men yangiman. Sonraki kanda isler, çeçim isler, yürüp isler, ben yangiman. Rahmat, bar bulayın, yangi bu ses kursam, ben opam, ben bura yemi girme dur. Nik izleme Mahmutcan. Nik deme, Nik. Nik taytın oynayımız. Oz bitti arena oynayıp çıkamam. Nik taytıken izlen ki, gazını bozağımız ki. Eman onu mu oynama bot? Ha, çok iyi. Ben bilmem ha, bu ne ismi?
Jo'rbek. Jo'rbek, siz hozir men turizmda bormisiz? Men turizmda bo'lsangiz yozib qo'ying. O'ynaymiz-da hozir, lekin men charchadim M24 ga boshim chida ekanmi? Chunki boshqacha bo'lyapman, charchab ketdim. Opa M24 yopamali bo'yin. Ay, yop tashlangan shunday bir ish qilgan, kimdir yopish kerak. Men o'ynayman, o'ynayman, o'ynayman. Hammang bilan o'ynayman. Bihayma olay. Bihayma olay, men bilan o'ynaysizmi? Yana lobby bo'ladimi? Yo'q, lobby bo'lmaydi endi. Soat 12 dan o'tib ketdi, charchadim. Kapitan, qalaysiz, yaxshimisiz? Lobby bo'ladimi, opa? Yo'q, bo'lmaydi. Boshim og'rib ketdi. Qanaqa lobby, charchadim. Ko'zlarim og'rib ketdi vobshe. Vaycho, telefon qotyapti yana. Streamda o'yin olmayapman hech. Kompyuter kelyapti aytgancha kapitan. Sherdamisiz? Bu hafta kompyuterim keladi Rossiyadan. Davolasa shunday xursandman. Sal kech qopmanda. Qotyotibman. Vobshe qotyotibman. Нас по компьютерам кесин. Ёндыргалка, күйдыргалка, короче, мороче кыламыз. Вай. Кепё кеч. Нас худо оласа. Компьютер чамыз кесин, стрим чаны токтатмай, стрим ча кыламан кин. Ойна урама, ойна урама. Xudo xolasi shunaqa bo'ladi. Dona, ketdim men bilan, tashlamoqchi edim siz bilan. Tashlolmayman-da, hozir kech bo'lib ketdi-da. Ham charchadi odam. Hozir lobini tugatib chiqdim. Amaras. Ol. Qoling singur. Men bilan o'ynamoqchi edingiz-ku, o'ynayman, o'ynayman, hamma bilan o'ynayman. Kim aytdi o'ynamaydi? Hamma ra jonim yo'qlik qildi. Joying olaman, joning olaman. O'zichang ya seni. O'zi puzing bilan yo'qotaman seni, dedim. Hazillashib qan ekan. Telefon qotib qizib ketyapti deb o'yna olmayapman. Stream vaqti o'yna olmayapman. Telefon qizib ketyapti. Ey, men tepadan qarab qila olmaysizmi? Nima? Endi tashib qo'ydim. Yo'q. Giroskopda o'ynamayman, bez giroskop. Qotib yotibman, короче, o'yna olmayapman, qotib, o'ynab bo'lmayapti, короче, men chiqdim. Undan qiyin bez ko'rida. Giroskopda o'yna olmadim. Sababi boshim aylantirib boryapti. O'zi boshim og'riydi meni. Imman to'g'rigiman. Menga giroskop tushmaydi telga. Menga tushadi giroskop. Opa, men bilan o'ynay. O'yna olmayman hozir, men charchadim, Mahmudjon yutqizib qo'yaman sizga. Men turajamda kim edingiz? Jo'rbek. Men chaqiringchi, qani siz? Men ko'rinmayapti yozuvlar bilan. Olib qo'ying, olib qo'ying, yo Samsung G6ga tushmaydi. Ha. Living, topolmadim sizni. Sizni topolmadim. Jo'rbek, hozir o'yna olmayman-da men. Boshim og'rib ketdi o'zi. Tak. Demak, le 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 le
La. Qani la. Lana topolmayapman da men. Mana. Living cold. Hop koydum ben. Короче, hammaga omad. Men chiqdim. Sizlarga kattakon rahmat. Like uchun, hammasi uchun, podteshka uchun. Men charchadim bo'ldi o'zi. Ertaga xudo xolasa yana stream jan boshlab olamiz. Ajoyib o'yinchalar bo'ladi, umiddaman. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Yaxshi dam olinglar. Da. E, atme. Sotiga. Bir hali internet uçmadı mı? Bir hali uçtu diye oturum ben ey hıdayma. Bu cütübüm caman çıktı da bu cütübüm. Uzun uzun kuru oturayım. Da. Nimaga tugamayapti bu? Tugatish qiyinmi shunchalik? Et bola halam et uchmadimi stream? Nimaga to'xtamayapti bu jin? Nimaga to'xtamayapti stream? Tuba. Lik bo'lsang. Ulan bir oynayalmayman. Ertaga oynaylik. Agar ruxsat bersangiz.